Diqqat qiling, O'zgidromet agentligi hafta davomida kutilayotgan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi va O'zbekiston fuqarolarini ogohlikka chaqirdi. O'zbekistonda ushbu hafta davomida 3 xil yoz kuzatilishi kutilmoqda. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. O'zbekiston va jahonda sodir bo'layotgan so'nggi xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video rolik oxirida 50 ming so'm egasi bo'lasiz. Diqqat, ushbu haftada O'zbekiston aholisi 3 xil yozni boshidan kechiradi. Sababi hafta avvaliga anomal issiq, hafta o'rtalariga kelib nisbatan salqin ob-havo, dam olish kunlariga kelib esa yana jazirama qaytadi. O'zgidromet prognozlariga ko'ra 20-iyuldan va 21-iyul kunlari respublika hududida jazirama issiq kuzatilishi, janubiy viloyatlarda harorat 45 darajagacha ko'tarilishi kutilmoqda. Shimol tomonlardan kirib kelayotgan salqin ob-havo oqimi respublikaning ko'plab viloyatlarida 22-23-iyul kunlaridan boshlab havo harorati 37-38 darajagacha pastlashini keltirib chiqaradi. Hatto kechalari ham harorat 20 daraja atrofida bo'ladi. Shu bilan birga issiq va salqin ob-havo oqimining almashuvi ayrim hududlarda kuchli shamol va chang to'zonlarni keltirib chiqaradi. Toshkent, Jizzax, Sirdaryo, Samarqand hamda vodiy viloyatlarining tog'oldi va tog'li hududlarida sel suv toshqin hodisalari ham yuzaga kelishi mumkin. Ammo salqin ob-havo uzoq davom etmaydi. 24-25-iyul kunlaridan boshlab havo harorati yana ko'tarila boshlaydi. Dam olish kunlari esa O'zbekistonning aksariyat hududlarida juda kuchli jazirama issiq qaytishi kutilmoqda. Xulosa qilib aytganda 20-dan 26-iyul kunlarigacha havo harorati keskin o'zgarib turishi mumkin. Hafta boshidan rekord darajadagi issiq, hafta o'rtasiga kelib nisbatan salqin ob-havo, hafta oxiriga kelib esa yana jazirama kuzatiladi, deyiladi xabarda. Hurmatli kuzatuvchilar, video rolik ostiga like bosib, ushbu video rolikni barcha do'stlaringizga tezda jo'natib ogohlantirib qo'ying.